Bugun siz bilan dunyoning 11 dan ortiq davlatida sinovdan o'tgan korrupsiyani kamaytirishga yordam bergan xalqaro metodologiya Island of Integrity, ya'ni halollik orollari dasturi metodologiyasi haqida gaplashamiz. Bu yondashuv mahalliy hokimiyat va mahalliy tashkilotlarda halollikni oshirish, korrupsiya xavfini kamaytirish va boshqaruvni shaffof qilish bo'yicha real natijalar bergan. Lekin bu jarayon qanday ishlashini birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi bosqich tashkilotni tayyorlash. Metodologiyani joriy etishdan avval mahalliy hokimiyat yoki tashkilot o'z ichida tayyorgarlik ko'radi. Bu jarayon 3 asosiy qismdan iborat. Hokimning yoki tashkilot rahbarining siyosiy qo'llab-quvvatlashi kerak bo'ladi. Metodologiyadan foydalanib, yo'l xaritasi ishlab chiqish uchun ishchi guruh tuziladi va ishchi guruhga yordam berish uchun ekspert va jamoatchilikni jalb qilinadi. Ishchi guruh tarkibi 10-15 nafar xodimdan iborat bo'lishi mumkin. Iloji boricha barcha asosiy sohalar qamrab olinadi. Masalan, tuman darajasida ishlab chiqish uchun tuman darajasidagi iqtisod, qurilish, kommunal, xizmat, ta'lim, moliya va boshqa sohalarning mas'ul mutaxassislari yoki rahbarlari ishchi guruhga jalb qilinadi. Ikkinchi bosqichda holat umumiy diagnostika qilinadi. Bu bosqichda barcha xizmatlar tahlil qilinadi. Maqsad qaysi jarayonlar eng ko'p korrupsiya xavfini tug'dirayotganini aniqlash. Ishchi guruhdagilar o'z sohalarining eksperti sifatida va boshqa sohalardan foydalanuvchi sifatida ishtirok etib, takliflar berishlari mumkin. Eng korrupsiyalashgan sohalarni tahlil qilish uchun quyidagi tahlil formulasidan foydalaniladi. Korrupsiya teng monopoliya qo'shilgan ixtiyoriylik va shaffoflik va hisobdorlikni ayirish. Ya'ni sohalarda qachon korrupsiya ko'p bo'ladi? Qachonki o'sha sohada monopoliya yuqori bo'lib, ixtiyoriy qaror qabul qilish yuqori bo'lsa va yana qo'shimcha ravishda bu sohada shaffoflik va hisobdorlik kam bo'lsa. Masalan, bironta davlat xizmatida yagona xizmat ko'rsatuvchi bo'lsa, fuqarolar bilan munosabatda nazorat qilmasdan xohlagancha qaror qabul qilib yuborsa va yana qo'shimchasiga ko'rsatilayotgan xizmat haqida hech kimga bildirilmasa, shaffof bo'lmasa hamda yuqori turuvchi tashkilotlarga hisobot berib turilmasa, mana shunday holatlarda korrupsiya sodir bo'lish ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Har bir xizmat 1 dan 5 gacha ball bilan baholanadi. Natija 3-5 ta eng xavfli soha aniqlanadi. Masalan, qurilish ruxsatnomalari, yer ajratish, davlat xaridlari va boshqa sohalar bo'lishi mumkin. Uchinchi bosqich chuqur diagnostika. Xuddi shifokor dastlab umumiy diagnostika sifatida ko'zdan kechirib, keyin laboratoriya tekshiruvlari uchun chuqur diagnostika qildirishiga o'xshab. Endi eng muammoli jarayonlar tanlab olinadi va ularning ichki tizimi ichigacha chuqur kiriladi. Masalan, jarayon bosqichlarga ajratiladi. O'sha davlat xizmatida ariza qabul qilish bosqichi, arizani tekshirish, qaror qabul qilish, tasdiqlash, natija chiqarish, arxiv va monitoring bosqichlari qanday tashkil etilgani soha mutaxassislari, ya'ni ishchi guruh tomonidan baholanadi. Har bir bosqichda quyidagi savollarga javoblar topiladi. Masalan, bu bosqichda kim qaror qabul qiladi? Qaysi hujjatlar talab qilinadi? Qaysi joyda xodimning shaxsiy qaroriga imkon ko'p? Qaysi bosqich eng yashirin va nazoratsiz? Natija qayerda korrupsiya imkoniyati bor degan savolga aniq javob topiladi. 4-bosqichda yechim va strategiyalar ishlab chiqiladi. Topilgan muammolarga endi yechim berish davri keldi. Halollik orollari metodologiyasi 3 yo'nalishni taklif qiladi. Birinchi yo'nalish monopoliyani va ixtiyoriylikni cheklash. Buning uchun qanday takliflar beriladi? Masalan, jarayonlarni raqamlashtirish, 2 bosqichli tasdiqlash, bir kishining o'rniga jamoaviy qaror qabul qilish, iloji boricha bir insonning qaror qabul qilishining oldini olish. Ikkinchi yo'nalish shaffoflik va ochiqlikni kuchaytirish. Bunda barcha qarorlarni onlayn e'lon qilish, xizmat muddatlarining ochiq ko'rsatilishi, jamoatchilik nazorati. Uchinchi yo'nalish halollik uchun motivatsiya yaratish. Xodimlar uchun halol va mukammal KPI joriy etish,
eng halol xodimlar reytingi, ichki va tashqi monitoring mexanizmlari va boshqa takliflar ishlab chiqiladi. Va keyin har bir takliflar uchun 3-4 ta aniq strategiya yoziladi. Ya'ni o'sha taklifga qanday erishiladi? Erishish uchun kichik strategiya yoki chora-tadbir ishlab chiqiladi. Xulosa qilib, o'sha hududda eng korrupsion deb tanlangan sohalar aynan o'sha hududdagi mutaxassislar tomonidan tanlab olinib, tanlangan sohalardagi mavjud muammolar aniqlanib, o'sha muammolarga yechim, taklif va strategiyalar ishlab chiqilib, jamlanib, kompleks yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Dastur mazmuni oddiy, lekin eng muhim va qiziq tomoni shundan iboratki, dasturni o'zlari qilishadi. O'sha hududdagilar qilishadi. Xuddi mashhur brend IKEA brendi effekti kabi. Ya'ni odamlar o'zlari yasagan mebelni kuchliroq qadrlashadi. O'zlari ishlab chiqqan dastur yoki strategiyalarni qabul qilishlari va uni amalga oshirishlari, hatto monitoring qilishlari kuchliroq yuz beradi. Belgilangan rejalar amalga oshish ehtimoli yuqori bo'ladi. 2024-2025 yillarda ushbu metodologiya O'zbekistonda ham sinovdan o'tkazildi. Jizzax shahri, Vobkent tumani, Mirobod tumanida pilot loyihalar amalga oshirildi. Natijalar shuni ko'rsatdiki, xizmatlar shaffofligi oshdi, aholining murojaatlari kamaydi, jarayonlar raqamlashtirildi, xodimlarning mas'uliyati kuchaydi. Metodologiya qo'llangan hududlarda korrupsiya xavfi sezilarli darajada pasaymoqda. Ushbu metodologiya O'zbekistonda amalga oshirilishida Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi va Yevropa ittifoqi homiylik va hamkorlik qildi. Ushbu metodologiyaning muallifi ruminiyalik mutaxassis avval ekspertlarni yaxshilab o'qitib, metodologiyani tushuntirib, hududlarga yuborildi. Hududlarda ushbu ekspertlar ishchi guruhlari bilan birgalikda eng korrupsiyaga moyil sohalarni tanlab olib, strategiyalar ishlab chiqishdi. Xalqaro hamkorlik homiyligida ishchi guruh uchun shunday qulay sharoitlar yaratildiki, ular o'zlarini hokimiyat yoki ish joylaridan ajralib, alohida tinch joylarda o'tirib, o'zlarini xuddi ekspertlardek his etib qatnashishdi. Kurslarning interaktivligi, qiziqarligi oshirilgan bo'lib, hatto bir kun davomida ishdan ajralib ishlashdi. Xulosa qilib aytganda, halollik orollari metodologiyasi bu korrupsiya oqibatlarini jazolash emas, balki tizimni yaxshilashga qaratilgan yondashuvdir. U xodimlarni ayblamaydi, aksincha jarayonlarni tartiblaydi. Agar har bir mahalliy hokimiyat ushbu bosqichlarni bosqichma-bosqich joriy etsa, biz butun mamlakat bo'ylab halol, samarali va shaffof boshqaruv tizimini yaratishimiz mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va izohlarda ushbu metodologiyani qaysi sohada qo'llash mumkin deb o'ylaysiz, fikringizni qoldiring. Ushbu video Oliy Majlis huzuridagi Jamoat fondi homiyligida tayyorlandi.